Assalomu alaykum do'stlar. Mana ko'pchilik mendan o'tgan safar shu boshingizdan o'tgan hayotingizni qayerda oldingiz, qaysi yerda oldingiz deganda mana shu yerda olganman. Ko'pchilik qiziqibdi bunga. Ya'ni orqa tomonimda bunday bir yog'ochlar turganiga, nima bo'lib o'tinga o'xshagan shu yog'ochlar turganiga, qayerda nima qildingiz aka deb so'rashgan edi. Mana shu yerda olganman buni. Mana shu ko'rinib turgan yer. Mana shu yerda mana o'tirib mana shu yerda olgandim. Shu daraxtning tagida mana bu tomonlar ham bir chiroyli manzarasi bor to'g'risi bu yerda. Mana shu yerda.